Assalomu alaykum hamma hammaga, do'stlar, qalaysizlar, yaxshimisizlar? Mana inshaalloh yangi darsimizni boshlab olamiz. Bugungi darsimiz questions, ya'ni so'roqlar haqida bo'ladi. Hamma so'roqlarni question tags'larni va subjectga, objectga savol berishliklarni va so'roq so'zlarini hammasini ko'rib chiqishlikka harakat qilamiz. Xo'p, agarda siz kanalimga yangi bo'ladigan bo'lsangiz, mana bu yerga podskastga qo'yib qo'yaman. Birinchi darsdan boshlab ketma-ketlikda darslarning hammasini ko'rib kelishingiz mumkin. Adashib ketmaysiz. Chunki darslar ketma-ketlikda borganida, misol uchun men birinchi darsga, ikkinchi darsga murojaat qiladigan bo'lsam, tushuntirishimga hojat qolmaydi. Xo'p, kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, bo'lishni unutmanglar. O'zbekchada obuna, ruschada podpisatsiya, inglizchada subscribe. Qo'ng'iroqchani ham bosib qo'yinglar, keyingi darsliklarni o'tkazib yubormaslik uchun. Xo'p, agarda tayyor bo'ladigan bo'lsangiz, boshladik. Birinchisiga qaraymiz. Birinchi savollarimiz kishiga, shaxsga, odamlarga nisbatan bo'ladi. People, who, kim, whose, kimning ma'nosini beradi o'zbekchada. Misol uchun, who are you? Siz kimsiz? Whose is that pen? Bu kimning ruchkasi? Va hokazo ketaveradi. Keyingisi, things, narsalarga nisbatan ishlatamiz. What, nima? Which, qaysi? Deb savol berganimizda biz mana shulardan foydalanishimiz mumkin. Bular hammasi question words, ya'ni so'roq so'zlar deyiladi. Xo'p, keyingisi joy uchun ishlatamiz. Where, qayer. Place uchun where, esingizda bo'lsin, qayer. Keyingisi time, vaqt uchun ishlatamiz. When, qachon. How long, qancha muddatda, qanchadan beri ma'nosini beradi. Keyingisi number, sonlar uchun, tartib sonlar uchun ham ishlatamiz va miqdor uchun ishlatamiz desak to'g'ri bo'ladi. How much, qancha, how many, qancha. How much bilasizlar, sanalmaydigan otlar oldidan ishlatiladi. How many sanaladigan otlar bilan birgalikda ishlatiladi. Keyingisi manner, o'sha vaqtdagi xulq-atvori, umuman fe'li, o'sha vaqtdagi nima deysiz, umuman fe'l-atvori xulq haqida so'raganimizda qanday ma'nosini beradi? How, qanday? Keyingisi reason, sabab. Ya'ni sabablar haqida aytganimizda why, nega, nimaga, nima uchun. For what bor, bu o'zi umumiy so'roq so'z emas bu. Bu shunchaki speakingda ketadigan so'zlashuv uslubi deyiladi. Lekin speakingda ketarkan deb, misol uchun writingda yozib qo'ymanglar yoki speakingda gaplashadigan vaqtlaringda IELTS, TOEFL, TOEFL qaysi biri topshiradigan vaqtlaringa aytib qo'ymanglar unaqa deb. Bu prosta misol uchun Amerika, umuman Britaniya qayerda bo'lsa, shunchaki so'zlashuvda gaplashib turgan paytda for what deb tezda aytib ketishi mumkin. Why dan ko'ra chiroyliroq chiqishi mumkin. Lekin atak buni alohida bir so'roq so'z emas bu. Keyingisi age, yosh uchun beriladi. How old, nechada ma'nosida. Xo'p, bular hammasi question words'lar edi. Endi subject, objectga so'roq berishlikni ko'rib chiqamiz. Subject nima, object nima? Hammasini ko'rib chiqamiz. Ko'chirib olishingiz mumkin, albatta pauza qilib, mana o'chirib davom etaman. Xo'p, ana endi biz subjectga hamda objectga savol berishliklarni ko'rib chiqamiz. Undan kelasi mavzularimizda, misol uchun vaqtga so'roq berishlarni ham ko'rib chiqamiz. Hozircha subject va objectni ko'rib chiqamiz. Subject nima? Bu gapning egasi. Bilasizlar, buni aytib o'tgandim, shaxs bo'lishi kerak. Biror bir shaxs yoki kim nima so'roqlarga javob bo'lishi kerak. Undan keyin verb, misol uchun mana fe'l, bilasizlar, nima qilyapti, nima qiladi, nima qilmoqchi so'roqlarga javob bo'ladi. Umuman harakatni bildirish kerak. Keyingisi mana object, narsa predmet bo'lishi kerak. A letter, misol uchun. Tom, bu yerda subject, ega. Undan keyin sent, jo'natmoq. Fe'l, verb, ya'ni. Keyingisi object bu a letter, xat. Tom xat jo'natdi. Past simple'da berdik. Endi xuddi shuni subjectga, ya'ni Tomga qanday so'roq beriladi? E'tibor beramiz. Who sent a letter? Misolga qarashlikdan oldin bir narsani aytaman, qoida sifatida yozib olishingiz mumkin. Biz subjectga so'roq, ya'ni egaga savol beradigan vaqtimizda bizning gap qismimiz xuddi pozitivda, ya'ni bo'lishlikda yozilib ketiladi va oxiriga shunchaki so'roq belgisi qo'yilib, affirmativeda, ya'ni pozitivda turadida bizda so'roq tushuniladi. Who sent a letter? E'tibor beramiz Tomni o'ziga. Tom subject, shunchaki o'zi tushadi. Tom umuman kim bo'lsa-da, he, she, it bo'ladimi? Shunchaki who tushadi. Sent o'zi,
Evet, özü. Şunağa ketme-ketlikte düşüyordu. Fakat yine soruq belgesi koyuladı. Kim hat jönatdı? Kim hat jönatdı? Bize de savol bölüyordu şu. Lekin etibar verseyle tartıbı pozitivde, yani bölüşlüğü de durdu. Lekin bize de savol bölüp iştiliyordu. Subjekte savol bergen de hudu şunağa bana. Tomlu özü çöyordu. Hu. Agar da bana bu present simple tense de aytilgan bölse, bana bunda es, es koşuladı. Çünkü üçüncü şahs birlik sıfatı da olanıb. Keyingisi, endi objektge savol veriş kanaka bölüldü. Yani, a letterge savol veremiz. Bana subject, tom, verb, send, object, a letter. Doğru mu? Etibar veremiz endi a letterge. Yani, nima, hat, nima, hat. Bana şunge savol ver yapmız. Etibar veremiz. Bu, hudu şu tartıbda keledi de, bu gapni boşge, what? E'tibor beramiz things narsalarga bundan sal oldinroq aytdim-da jadval chizdik. Narsalarga nisbatan what yoki which ishlatamiz edik. Bunga hat, nima, what so'roviga javob bo'ladi. Shuning uchun what qo'ydik. Did Tom send? Tom nima jo'natdi ma'nosini beradi. E'tibor beramiz bu so'roq tartibida yoziladi. Gap so'roq tartibida tuziladi. Objektga savol bergan vaqtimizda. Umuman SPS ga savol bergan vaqtimizda tartib so'roq tartibida bo'ladi. Zamon qaysi bo'lsa ham, past simple'niki, present, present continuous, present perfect, qancha zamon o'tgan bo'lsak, hammasini so'rog'i qanaqa tuzilsa, xuddi o'shanaqa tuziladi tartibda. Savoli bundan kelib chiqadi. A letter, things, ya'ni narsalar, xat, nima, what, which qo'yiladi. Demek bu yerde kim durur mu? Tom sent a letter to soldier John. John'ga hat jo'natdi. Tom sent a letter yani who yani John'ga qarata degan bo'lsak, biz aytamiz who kimga jo'natdi degan ma'noda ishlatishimiz mumkin. Unga savol bergan vaqtimizda SPS'ga. Who bu yerde keladi, Tom kimga jo'natdi ma'nosini beradi. Xo'p, endi bunu ham bemalol ko'chirib olishlaringiz mumkin. Albatta pauza qilib, undan keyin biz question taglarini o'tamiz. Question taglar nimaligini hozir yozib tushuntirib beraman. Xo'p, endi question taglar haqida gaplashamiz. Question taglar nima? Question taglar bu ona tilida adashmasam aniq ma'nosi yo'q, lekin buni tarjimasi shunday emasmi ma'nosini beradi. Misol uchun bu marker shunday emasmi? Shunga o'xshagan savollar. Endi mana misolga qaraymiz. It isn't a dog, is it? Mana u it shunday emasmi ma'nosini beryapti. Ya'ni aniqlik kiritish maqsadida shunday emasmi deb ta'kidlaganda ham biz question taglardan foydalanamiz. Question taglarning e'tiborli joyi ko'p narsasi bor. Endi e'tibor beramiz. Agarda bizning gapimiz inkorda bo'ladigan bo'lsa, biz question tagni ya'ni e'tibor beramiz, qanaqada savol beryapmiz biz. Qisqa short answersga o'xshagandek savol beramiz, faqatgina subjektni o'ziga, subject bilan verb, subject bilan verbni umumlashtirib savol beramiz. Is it virgul bilan ajratiladi, e'tibor beramiz. Keyin biz savol beradigan vaqtimizda bu tarafi inkorda bo'lsa, biz buni bo'lishlik deb beramiz. Agarda hozir shu yerning o'zida it is a dog deydigan bo'lsa, u it deydigan bo'lsa, bu yerda isn't it bo'lardi. Ya'ni not inkor yuklamasa is'ga qo'shilgan bo'lardi. Yoki bu har bitta zamonni so'roq so'zlari bilan birga moslashadi. Misol uchun present simple ni o'tdik. Aytishim mumkin my dad works very hard. Meni dadam qattiq ishlaydi. Doesn't he bo'ladi. To'g'rimi? Chunki e'tibor beramiz. Bu bo'lishlikda bizga question tag qismida not kerak, doesn't kerak. Doesn't nimaga? My dad he ni o'rnini bosadi, ya'ni uchinchi shaxs birlikni. Shuning uchun does olinadi. Agarda siz buni bilmasangiz, kanalimdan qidirib topishingiz mumkin present simple tense 10-chi dars. Xo'p, ana shunaqa holatda tartibda bizning gapimiz qanaqada bo'lsa, uni so'rog'i qanday berilsa, ya'ni esingizda bo'lsa struktura o'tgandik. Har bitta mavzuda men struktura tushuntirib beraman. Birinchi struktura, keyin ishlatilish, time expression, ulardan keyin va hokazo tushuntiraman.
Ana shu strukturaga e'tibor bersangiz, uchinchisi har doim interrogative yoki question deb aytib o'taman. Ana shunaqa tartibda bu yerda question tag ham xuddi shunaqa tuziladi. Misol uchun aytishimiz mumkin nima desak bo'ladi? To be nestlimiz. Are you a student? Sen talabamisan? Yo, misol uchun aytish mumkin. You are a student. Sen talabasan bo'lishlikda. Buni so'rog'i nima bo'ladi? Are you a student bo'ladi. Lekin bizda question tagda you are a student bo'lishlikda bo'lganligi uchun question tag qismi inkorda bo'lishi kerak, inkorli so'roqda bo'lishi kerak. Ya'ni aren't you, you are a student, virgul, comma, aren't you. Ya'ni shunday emasmi? Sen talabasan, shunday emasmi? Yoki xuddi shuni inkor qiladigan bo'lsak, doktor deb olaylik, mayli. You are not a doctor. Sen shifokor emassan. Are you? Shunday emasmi? Ma'nosini beradi. Yoki present perfect ga qaytamiz. Present perfect tense zamoni. E'tibor beramiz. You haven't done your homework. Sen uyga vazifangni qilmading. You haven't done. Qilmading. Inkorda. Question tag qismi bizda nima deb bo'lish kerak? Bo'lishlikda bo'lish kerak. Have you deb savol berishimiz mumkin. Question tag qismi shunday emasmi? Endi e'tibor beramiz. Ba'zi nima deydi? Ba'zi question taglarimiz bor. Ular o'zi nima desa bo'ladi? O'zini formasidan kelib chiqmaydi. Men tushuntirib bergan, masalan, struktura yozdirganim bo'yicha unga tushmaydi. E'tibor beramiz. Birinchisi I am to be nestlems. I am a student dedik. To'g'rimi? Men talabaman. Aren't I shunday emasmi? I am a student dedik. E'tibor beramiz. Am not I bo'lish kerak, to'g'rimi? Men aytishim bo'yicha. Lekin mana bu inkor holati borligi uchun I am a student bo'ldimi? Aren't I bo'ladi. Shunday emasmi ma'nosini berishligi uchun. Undan keyin imperative ga e'tibor beramiz. Buyruq gaplar. Buyruq gaplarni ham o'tganmiz. The imperative adashmasam have gotten o'tgan vaqtimizda o'tgandik 5-chi dars bo'lishi kerak. Kanalimda qidirib topib qidirishingiz mumkin, podkastga qo'yishga qo'ymayman. Kanalda qidirib topasizlar. Imperative buyruq gaplarda berganimizda will yoki want you bilan beramiz. Ya'ni sit down yoki take your seat, masalan, joyingni egalla degan vaqtimizda want you deb aytishimiz mumkin. Yoki don't speak loud. Masalan, baland gapirma. Will you? Shunday emasmi degan ma'noda ishlatishimiz mumkin. Question tag. Deyarli shunaqa deb tushunsa bo'ladi. Keyin let's ozgina nima desa bo'ladi? Shevada gapiradigan bo'lsak, davay degan ma'noni beradi. O'zbekchada kel shunga o'xshagan ma'noni beradi. Let's. Masalan, let's play football. Kel futbol o'ynaymiz. Shall we bilan beriladi. Buni question tag. Shall we? Endi I've got. I've got bor deganda, keyin I have bor deganda. American hamda British deganda. Mana shunaqa holatda I have got deb ishlatganimizda bu British bo'ladi. Shunda buni so'rog'i esingizda bo'lsa, have subjectdan oldinga chiqardi. Xuddi shunaqa haven't I bilan berishimiz mumkin. Endi xuddi shu American Englishdachi I have dedikmi? Esingizda bo'lsa, American Englishda do auxiliary verb bizga yordamga kelardi. Mana shunaqa holatda bizga misol uchun do egadan subjectdan oldinga chiqardi, do does, undan keyin subject, undan keyin have, keyin SPS ketardi. Mana shunaqa tartibda bu ham xuddi shunaqa bo'ladi. I have, don't I. Buni question tagi mana shu tartibda tuzilishi mumkin. Keyin this that bu anavi ni aytganimizda is'dan foydalanamiz, to'g'rimi? Mana this that is. Mana shunaqa holatda isn't that, isn't this demaymiz. Isn't it bilan question tagini tuzishimiz mumkin. Bularni hammasini faqatgina yodlash kerak, keyin yodlab esligida qoldirishlarda ancha oson bo'ladi. Buni grammatik qoidasi yo'q, bu shunchaki yodlash orqali esingizda qoldiradigan narsa va aniqlaydigan narsalar hisoblanadi. Xo'p, endi question tagda intonatsiya bor, intention. O'shani hozir ko'rib chiqamiz. Ovozni tushish, ovoz tembrini tushishi va gapdan kelib chiqqan holatda tushishi yoki tushishi yoki ko'tarilishi haqida gaplashamiz.
Hop, endi intonatsiya haqida gaplashamiz. Ovozni ko'tarilishi va tushishi. Question tagida qanaqa bo'ladi? Hop, birinchisiga qaraymiz. Birinchisini ko'rib turibmiz. Qo'limda marker bor, to'g'rimi? Biz buni markerligini bilamiz, ishonamiz. Bu marker. Mana shuna holatda aytishimiz mumkin. This is a marker, isn't it? Shunday emasmi? Bu marker shunday emasmi? Mana shuna holatda isn't it question tag qismini question tag qismini aytadigan vaqtimizda da ovoz tembrimizni, ya'ni ovoz balandligini sekin tushiramiz. This is a marker, isn't it? Mana shuna holatda shunaqa tartibda aytamiz. This is a marker, isn't it? Ovoz tembri pastga tushadi, isn't it? This is a marker deb ko'tarilib kelyapti, isn't it? Deb sekin tushadi. Keyingisi, shuni o'zida yana bir e'tiborli holati, mana this is bo'ldi, isn't it bo'ldi. Nimaga not inkorda? Nimaga this bo'lmadi? Boyagi qoida bo'yicha. Shunaqa qilib tahlil qilsangiz ancha oson bo'ladi. Bu ham bir podskazka. Keyingisi, misol uchun uzoqda bir qiz turibdi. Tanmaysizlar umuman. Sal yoshroq ko'rinyapti. Aytyapsizlar. She isn't married. Is she? Uni tanimaysizlar. Uylangan, turmushga chiqqan, chiqmaganligini bilmaysizlar, to'g'rimi? Mana shuna holatda aytishingiz mumkinki, u turmush qurmagan. U turmush qurmagan. Ishonchingiz komil emas, sizlar bilmaysizlar. Lekin ana shuna holatda siz question tag qismini ovozni tembrini baland qilib aytamiz. She isn't married. Is she? Bu mana shunaqa ovoz tembri baland bo'lgan vaqtida inglizlarda xuddi shunaqa narsa so'raladiki, siz ko'proq ma'lumot olmoqchisiz o'sha haqida. Misol uchun, shu o'sha qizni ko'rdingizda, she isn't married, is she? Mana shunaqa ovoz tembrini ko'taramiz. Is she? Sirasi ovoz tembrini ko'targanimizda biz ko'proq ma'lumot olmoqchiligimizni ifodalaydi va biz u turmushga chiqqanligi haqida ma'lumotga ega bo'lmasligimiz kerak. Mana shunaqa holatda biz ovoz tembrini ko'taramiz va not sure, ya'ni ishonchimiz komil bo'lmagan holatda. Xo'p, buguncha darslarimiz mana shulardan iborat edi. Iloji boricha tezlashtirib o'tishlikka harakat qildim, megabaytlarni tejagan holda. Xo'p, agarda kanalimga a'zo bo'lmagan bo'lsangizlar, kanalimga a'zo bo'lib qo'yinglar. Obuna bo'l yoki podpisatsiya, subscribe ni bosib, qo'ng'iroqchani ham bosib qo'yinglar, keyingi darsliklarni o'tkazib yubormaslik uchun. Agarda darsim yo'q, video darsim yoqqan bo'lsa, bittagina like bosish ham menimcha unchalik qiyinlik qilmasa kerak. Albatta yoqqan bo'lsa, bu majburlash emas. E'tiboringiz uchun rahmat. Sizlar bilan Kamina Suhrob Ravshanov Suhrob Vlogs kanalida bo'lganimdan xursandman. Rasmiy sahifalarimga ham obuna bo'lishlikni unutmanglar. Rahmat.